9. dekabr, men 2022 yil. Sharlarimiz uchiryapmiz, xudo xohlasa. Qo'yib yubormay turing. Kim 23'te çırvalı kovap giydi. Ne şarı? Bu var inci. Kalkış bir de. Kalk yine tuğla yaptı. Muhammad Amin. Qani. Shu yerda. Neytirimda kirmadingiz-a? Ha, o'zi ishirib oladi dadasi. Men tiyganim yo'q. O'zi ketyapti sekin. To'g'ri-to'g'ri maqin yonib ketadi. Ha, musim bor-da. Sim bor uchun beri qoldi. Ha, ketdi-ra. Mana Muhammad Amin. Hay, hay. Mana Muhammad Amin. Taqillim tepaga chiqdi. Ana. See you. Havo yo'q joyga o'tib qoladi.